eritmalar oltmish yettinchi test o'zbekcha to'plamda oltmish beshinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi x gram yigirma besh foizli eritmaga bir yuz qirq gramm yk foizli eritma, eritma qo'shildi bunda o'ttiz ikki foizli yeritma hosil bo'ldi agar x ning qiymati y ning qiymatidan to'rt marta katta bo'lsa y ning qiymatini toping hop ning qiymati y dan to'rt marta katta bo'lsa demak bir taqsim to'rt x deb olish kerak shunchaki y ni ikni noma'lum deb olmasdan x teng bir taqsim to'rt i deb olish kerak ya'ni x yo'q teskarisi наоборот barobar bir taqsim to'rt x yoki bo'lmasa x teng to'rt yg deb olish kerak ho'p qiymatini topish kerak ekan bo'lmasa bunday deb olamiz to'rt y gram eritma bo'lgan dastlab bu yuz foiz yigirma besh foizini hisoblaydigan bo'lsak buni yirikni o'zi chiqadi yigirma besh foiz demak bu erigan moddani massasi keyingi eritma demak o'zi y gram bir yuz qirq gramm berilgan bir yuz qirq gramm berilgan bu yuz foiz endi ichida um, y foiz modda bor demak 140 y qirq taqsim yuz ya'ni bu chiqadi biru to'rt yir biru to'rt ygrik hammasi bo'lib ikkiyu to'rt ygri tuz bo'ladi ikkalasi qo'shilsa agar ikkiyu to'rt igrik bo'ladi buni bo'ladigan bo'lsam bu agar umumiy massaga ya'ni to'rt y plyus bir yuz qirqga bunda chiqishi kerak nolu o'ttiz ikki demak ishlasak agar bu masalani nol butun bir yuz yigirma sakkiz yo bir butun yigirma sakkiz bir butun yigirma sakkiz yigri plyus 140 ni ko'paytiramiz 0.32 o'ttiz bunda demak qirq to'rtu sakkiz chiqadi barobar 2.4y. endi ayiramiz 2.4 dan 1.28 ni. bunda chiqadi demak 1.12y ikki ir barobar qirq ga. demak bunda chiqadiki y barobar qirqga Demek ki sığ variant